Biruni tumani aholi bandlikka ko'maklashish markazida ro'yxatda turgan fuqarolar ish bilan ta'minlanmoqda. Batafsil navbatdagi lavhamizda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020 yil 19-martdagi koronavirus pandemiyasi global inqiroz holatlarining iqtisodiyot tarmoqlariga salbiy ta'sirini yumshatish bo'yicha birinchi navbatdagi chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoniga asosan inqirozga qarshi kurashish jamg'armasi tashkil etilib, uning mablag'lari hisobidan jamoat ishlarini kengaytirish vazifasi yuklatilgan. Jamg'armaga ajratilgan mablag'lar hisobidan Biruniy tumanida ham bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Joriy yilning aprel oyi uchun 406 nafar vaqtincha ishsiz fuqarolar haq to'lanadigan jamoat ishlariga jalb qilinishi rejalashtirildi. Ushbu maqsadlar uchun jamg'armadan 311 million 200 ming so'm mablag' ajratildi. Koronavirus pandemiyasi sababli vaqtinchalik ishsiz qolgan fuqarolar mahalla hududlari, ko'chalar va boshqa obyektlarga jamoat tartibida ishga joylashtirilmoqda. Biruniy tuman davlat epidemiologiya nazorati markaziga 16 nafar fuqaro dezinfektor sifatida haq to'lanadigan jamoat ishlariga jalb qilindi. Biruniy tuman davlat sanitariya epidemiologiya nazorati markazida oldin ishlardim. Yanvar oyida qisqartirishlar bo'lganligi sababli men ishdan bo'shab qolgandim. Keyinchalik O'zbekiston Respublikasida koronavirus tarqalganligi tufayli tuman bandlikka ko'maklashish markaziga murojaat qildim va menga jamoat tartibida ish taklif qilishdi. Men hozirda Ellikqal'a va Biruniy tumanida postida sanitariya epidemiologiya ishlarini olib bormoqdaman. Aholimizga murojaat qilamanki, ular iloji bo'lsa uydan chiqmasliklarini va karantin tamom bo'lgandan keyin bosh ishlarini avvalgi tartibda davom etishlarini. Shuni alohida aytish joizki, bundan tashqari tumandagi ijtimoiy himoyaga muhtoj vaqtincha ishsiz fuqarolarning 40 nafariga subsidiya ajratilib, shaxsiy tomorqalariga issiqxonalar qurib berildi. Tumandagi kam ta'minlangan oilalarda istiqomat qiluvchi 50 nafar vaqtincha ishsiz yoshlarga Biruniy ovul fuqarolar yig'inida tashkil qilingan Madatboy Nurumbetov nomidagi kooperativga a'zo qilinib, mavjud 17,5 gektar yer maydoni teng taqsimlab berildi va jami 111 million 500 ming so'm miqdorida subsidiya mablag'lari ajratildi. Mana O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020 yil 19-martdagi koronavirus pandemiyasi global inqiroz holatlarini iqtisodiyot tarmoqlarini salbiy ta'sirlarini yumshatish bo'yicha birinchi navbatda biz chora prezident farmoni 969 sonli farmonida farmoni inqirozga qarshi kurashish jamg'armasi tashkil etilib, uning mablag'lari hisobidan jamoat ishlari jamg'armasi orqali jamoat ishlarini kengaytirish vazifasi yuklatilgan. Jamoat ishlari jamg'armasiga ajratilgan mablag'lar hisobidan tumanimizda bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Mana aprel oyi uchun bizlarda jamoat ishlariga 406 nafar yosh ishsiz yoshlar ishga taklif qilinib, jamoat ishlariga jalb qilinib, jamg'arma tomonidan 311 million 200 ming so'm mablag' ajratildi. Koronavirus pandemiyasining sababli vaqtinchalik ishsiz qolgan fuqarolar mahalla hududlarda, ko'chalar va boshqa obyektlarni dezinfeksiya qilish bo'yicha tuman davlat epidemiologiya nazorat markaziga 16 nafar ishsiz fuqarolarga kam ta'minlangan oilalarga dezinfektor qilib jamoatga jalb qilinib, ish bilan ta'minlandi. Hududda kam ta'minlangan oilalar istiqomat qiluvchi 50 nafar yosh vaqtincha ishsiz yoshlarni kooperativ Biruniy ovul fuqarolarida Nurbet Madatboy fermer xo'jaligida kooperativ tashkil qilinib, 50 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz ish bilan ta'minlanib, subsidiya tariqasida 111 million 500 ming so'm subsidiya mablag'lari ajratib berildi. Xalqimiz farovonligi yo'lida prezidentimiz tomonidan amalga oshirilayotgan tadbirlarning o'z vaqtida sifatli amalga oshirish uchun bor kuchimiz bilan harakat qilamiz. Biruniy tumanidagi kambag'allikni tugatish, doimiy shaxsiy daromadga ega bo'lgan aholi sonini ko'paytirish maqsadidagi chora-tadbirlar davom etmoqda. Barcha korxona tashkilotlar bu yo'lda birgalikda harakat qilib, iqtisodiyotning yanada rivojlanishida o'z hissalarini qo'shmoqda. Shunday og'ir sinovli kunlarda amalga oshirilayotgan bugungidek sa'y-harakatlar xalqimizning sog'ligini saqlashga, ularni o'ta yuqumli kasallik koronavirusdan himoya qilishga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir.